Ermakdalla yana bir narsa sal xayoldan qaramish bo'lganroq bo'lib qapti. Shuni aytishimiz kerak. Bir odamni yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi degan gaplar bor. Bahodirjon shuncha yo'l vaqt ajratib shunga ketdilar. Biz 90-yilda Bahodirjon bilan salomalar qilishga boshlaganmiz. Buning sababchisi Bahodirjon shu Sharqonning eng sho'x yigiti bo'lgan. Sharqondagi halim akani, sher akani to'yga kelib ketishga to'la mana shu odam shu yonidagi muhofazada turgan o'g'il bola yigit mana shu Bahodirjon bo'lgan. Biz ham Sharqonga boradigan bo'lsak, falonchi Bahodirjon yapon desa, o'sha ko'chaning eng uzoqorasi ham Bahodirjon deydigan gaplarni eshitganmiz. Bahodirjonni ham o'sha sher akam to'g'risidagi yaqin mana shu xiyol bemaza mag'zida gap chiqqandan biringi harakati faqat sherakamni yaxshi tomoni, chunki sherakamni yaxshi tomonini sherakam bilan yaxshi gap ko'p gaplashgan bu yigit ham. Bu yigitnikida ham 3-4 bor sherakamni xizmatida biz yonda bo'lganmiz. O'g'illarni o'ylashda, qizini chiqarishda demoqchimanki, mana shunaqa Bahodirjonni singari hasadi yo'q, dangal o'g'il bola ko'chada gaplashadigan yigitlar ko'p bo'lsin. Shuning uchun bu birodarimiz bilan mana 90-yildan bo'ladigan bo'lsa, mana 35 yildan beri hapayimiz bor ekan. Buni ham sababchi sher ekan. Sher ekan shu yerlarga borgan, keng yo'l qo'qmay yurganmiz, sababi har bitta yeri o'zini muhofaza qiladigan odam bor ekan. Birinchidan shu ko'chada yuradigan o'g'il bola, ikkinchidan hammani ko'yini topa oladigan, hammani hurmatiga sazovor bo'lgan birodarimiz. Mana hozir ham ich-ichimdan shu yigit kelib aga bu Namangan, Andijon, Farg'ona viloyatida bizdagi Mamatxonlardan aga 7-8 million bor. Shuning uchun kelib aga shu sherakam bilan ko'p gaplashgansiz. Sherakam to'g'risidagi gaplar deganlarga chiroylik bilganimiz esimizdan chiqib qolgan yillari bo'lsa, unga uzr aytamiz. Biz shu shoh bilan